Shu to'xtab turish taqiqlangan joyda mashina qolib ketgan bo'lsa, evakuatorda kelib, yo'l patrul inspektori olib ketishi mumkin jarimadan. Bu qonunda belgilab berilgan, ya'ni. To'g'ri, lekin u ishni qilishdan oldin avtoturargohlar tizimini to'liq yo'lga qo'yish kerak. Kafega kirsak ham pul to'lab kiramiz. Uni davlat belgilamagan bo'lsa ham, o'zini стоянщик lari kelib turadi, oynangizni taqillatib, pul berasiz unga. Keyin restorandan chiqib magazinga kirasiz. Man mashinaga kirsam, 10 ming bersam, 10 ming so'mni mensishmayapti. Voy, sizdaqa mashina minganga 10 ming so'm yarashmaydi, deydi. Endi man maksimum bitta joy, eshiting, maksimum bolalarimni площадка ga olib boraman, magazinga, restoranga olib boraman. Площадка ham Beshta joyga kirsam, 100 mingga yaqin площадка ni o'ziga pulim ketyapti. Oddiy xalq, masalan, taksi kira qilayotganlar bor. To'xtash belgilari qo'yilmagan joyga to'xtash mumkin emas, deyapsizlar. U bechoralar парковка ga kiradi, таксовать qilgan pulini парковка ga to'lab chiqib ketadimi? Qozonini qanaqa qaynatadi ular?